Assalomu alaykum, hurmatli guruhimiz a'zolari, Telegram, internet a'zolari, aka ukalar, jonlaring sog' bo'lsin. Bitta narsa ko'rsataman hozir. Yoqqan bo'lsa like deysizlar, yoqmagan bo'lsa uzr lekin. Bitta ana 69 ga kirgan bobomiz. Bobo ana Agri Globe 180 100 motordan olgan. Mana Yusufjon mana. Nima deysiz? Nima deymiz, mana mehnat qilib yuribmiz. Birovdan kam, birovdan ko'p bo'lganimiz yo'q. Ish qilib turib bo'lganimizda shunaqa. Menda Xudoga shukur, bor davlatdan. Baraka topyapsizmi? Yashasa bo'ladi haqiqatdan. Ayting. Baraka topyapsizmi? Kam Shu yerimiz mana. yo'q. Agri Globe 180. Hech kimga pul deb sarqayganimiz yo'q. Ishlatilib boshqasi ekan. Mehnat qiling, bosing gaziga. Shunday. Mehnatdan charchamaymiz. Mana o'tni o'ramiz. Aha, mana oldiga жатка lar o'rnatibdi, mana. O'tlarni o'rayapti. O'tni o'ramiz. Bir ikkita sirli narsalar bor ekan, aytmaymiz. O'zi qidirib topgan ekanlar. Yoningizga kelsa, Ha, yoningizga kelsa tushuntirasiz. kelsa bitta kola olib bersa aytaman. Любой ga. Bo'ldi. O'rishga gap yo'q. Gap yo'q o'rishga. Tiqilmaydi, o'ralmaydi. Faqat O'ralmaydi demaydi. O'ra oladi. Zo'r o'radi deysizmi yo? Qanday o'ralmaydi deyordilar-da. Adashib ketdi, mayli. O'rab qolmaydi demoqchi edim. Ha, bo'ldi. Mana endi. Bobo bo'lsa baraka toping, mana ishlayveribsiz. Bu nechinchisi? Bu 11.05 da? 11.05 da ikkinchisi bor. Ha, ikkinchisini ham olgansiz. Shu 100 motordan mana. Birinchisini pensiyaga chiqaryaptik. Ha, birinchisini pensiyaga chiqazib, necha yil bo'ldi unga? Ha, 3 yil bo'ldi. Ha, 3 yildan oshibdi. Mana жатка taqib, mana просто buni ular bilish kerak ekan. Hech bo'lmasa orqaga mana bunaqa temirlarni qo'yib olib, normalab qo'yib olish kerak ekan. Xullas, texnikaga Mehr bersa, qilib mehr bersa, yarmini xotinga, yarmini traktorga bersa. Aptolni har 10 kunga almashtiraman. Shuni to'kitlaman, yangi bo'lsa. Ha, Aptolni Hatto motori yangi. Ha. Ayamaslik kerak. Maza qilib ishlatadi. Ketadi, 50 ming pul ketadi. Nima o'zini. Shu Agri Globeni motori qanaqa ekan mana shu? Zo'r, Qolganligiga gap yo'q. nisbatan aytavering o'zingiz mana. Bobo mana o'zi ishlatib yuribsiz. Ham регулировка qilgani yo'q даже. Gap yo'q motorga. Faqat mehr bering. Joni sog' bo'lsa, mana Vaqtga mehnat yuvib turing, mehr bering. Mehnatdan charchamagan bobomiz o'tayotgan ekan, bir kirib to'xtagan ekanlar, mana video qilyapman Yusuf motoda mana. Ana Yusuf motoni. Mana. Agri Globe nomer 1 Yusuf Moto. Nomerlarimiz ha, qo'yib qo'yganmiz, hozir yana mana ekranga qo'yib ketamiz. Mahalla krediti naqd beriladi. Mana nomerlar. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Yana tagiga yozib qo'yamiz. Joninglar sog' bo'lsin, umringlar uzoq bo'lsin.